Tövəndə köpçülükнің diqqətiga sunulğanım, bu yıllık Nobel iqtisad mükafatıga erişken iki iqtisadşünas Darren Hashimoğlu ve James Robinson'ның 2012 yılı nəşr qılınğan Dünyada zılzıl qozğagan kitabı Dövlətlər, yani milletler nemiş halak boludu. Muşu kitabıdan davamlıq parça. Kitapның birinci babı başlayayım sımdaq. Şu kadar yakın ama şu kadar farklıq. Amerika'nın Arizona ştatındaki Nogales şəhri ve Meksika'nın Sonora ştatındaki Nogales şəhri bu yanın adamları oxşaş, medeniyeti oxşaş, coğrafiyası ortaq. Şundaqkən nemişqi biri bay, yana biri namrat. Birinci paragraf. Rio Grande'nin iqtisadi. Nogales şəhri tosaqlar bilan ikkiga ayrılgan. Siz tosaqlarning yenida turib shimolga nazar tashlag'iningizda Arizona shtatining Santa Cruz viloyatiga joylashgan Nogales shahrini ko'rasiz. Bu yerning aholisining yillik o'tirish kirimi $30,000 atrofida. O'smirlarning ko'pinchisi maktabda qo'ydi. Cho'nglarning ko'p sonligi to'liq o'tir maktabni bitirgan. Kishilar Amerikaning sayyoh sistemasining yetishsizliklari haqida qanchalik so'zlashmasin, xalqaro o'lcham bilan qaraganda bu yerning aholisi nisbatan sog'lom holda uzun umr ko'radi. Bu yerdagi nurg'un kishilar 65 yoshdan yuqori bo'lib, hukumat qarmog'idagi paravollik sug'urtasi bo'lgan Medicare sug'urtasiga ega. Hukumat qarmog'idagi yashanganlarning salomatlik sug'urtasi Medicare xuddi elektr, telefon va ommaviy sug'urish sistemasi, ommaviy sayya va bu yani boshqa shaharlar ham Amerikaning qolgan yerlariga tutashtiradigan torlashgan qatnash yo'llari. Ha, to'g'ri. Tilga ilishga arziydigan qonun va tartib qatorliq hukumat ta'minlaydigan kishilar shundoq bo'lish kerak deb qaraydigan mulozimatlarning biri faqat. Arizona shtatining Nogales shahridagi kishilar bexatarlikdan g'am yemaydi. O'zlarining tijoratga solgan mablag'i ham uy zaminlarga tahdid soladigan o'g'ri bulangchilardan va boshqa narsalardan vaymimay xotirjam shaklda kundalik turmushini yaxshi o'tkazishidi. O'xshashla muhim bo'lgani Arizona shtatining Nogales shahrining aholisi garchi hukumatning nurg'un unumsiz taraflari va naganda yuz berib qolgan chergilik hodisalarga boqmay, yanılı hukumatni o'zlarining vakolatchisi deb tanishadi. Ular o'zlarining shahar boshliqlarini, kengash va avom palata a'zolarini almashtirish uchun saylamda bilet tashlay oladi. Ular davlatni kimning yetaklab menishini belgilaydigan prezidentlik saylamida bilet tashlay oladi. Boshqa turli qilib aytganda, demokratiya ular uchun ikkinchi hayotdir. Xo'sh. Endi to'saqning janubiga nazarimizni ag'dirayli. To'saqdan bir necha metr yiroqlikdagi kishilik hayot tamoman boshqacha. Meksika davlatining Sonora shtatiga tava Nogales shahridagi aholi Meksika davlatining nisbatan boy yashat qismida yashaydigan bo'lsa-mu, ammo ularning o'tirish kirimi Amerikaning Arizona shtatidagi Nogales shahrida yashaydigan aholining o'tirish kirimiga solishtirganda taxminan 3dan 1ga to'g'ri keladi. Bu yerdagi ko'p sonli cho'nglarning o'tir maktab diplomi yo'q. Nurg'un o'smirlar maktabga bormaydi. Analar buvaqlarning orasidagi yuqori o'lim nisbatidan parishon. Nachar ommaviy saqliq sharoiti bu Nogales shahar aholisining ularning shimoldagi qo'shnilaridek uzun yasholmaydiganligidan derak beradi. Ham ular nurg'un ommaviy aslahadan bahramand bo'la olmaydi. To'saqning janubidagi qatnash yo'llarining sharoiti ham nachar. Qonun va tartib texmi o'sal ahvolda. Jinoyatning yuz berish nisbati yuqori bo'lib, tijorat boshlash bir xil xatarlik faoliyatga kiradi. Chunki tijoratingizning bulang-talangga uchrash xatiri bo'lib qolmasdan yana tijorat rasmiyatlarini elishdan tortib maylashga tegishli kanallarni maylashqichi bo'lgan jarayonlar to'liq mushaqqatlidir. Demak,
Meksika dövlətinin Sonora ştatıga joylashgan Nogales aholisi har kuni degidek siyosiyonlarning cherikligi va qobiliyatsizligiga chidab yashaydi. Ularning shimoldagi qo'shnilariga solishtirganda, demokratiya ular uchun atiyazda tunji ko'k cho'chirisiga kerakli yangi bedi chiqqandek bir xil yangilik. 2000 yildagi siyosiy islohot yuz bermoqchi bo'lgan araliqda Sonora shtatidagi Nogales aholisi xuddi Meksikaning boshqa yerlariga o'xshash muassaviy inqilobiy partiyasining chirik kontrolligida bo'lib kelgan. Ikkiga bo'lingan o'xshash holdagi bir shahar qandaqmi bu qadar zo'r farqliq bo'lsin? Bu rayonning jo'rabisida yoki klimatida hech bir farq yo'q. Hatta bakteriyalarning Amerika bilan Meksikaning o'rtasida tarqalishi erkin bo'lganlikdan bu yerdagi doim ko'riladigan kasalliklardami farq yo'q. Albatta, sog'liqni saqlash sharoitida cho'ng farq bor, lekin buning kasallik muhit bilan munosabati yo'q. Faqatla chegaraning janubidagi kishilar nachar tozalik muhiti va kamtuk bo'lgan sog'liqni saqlash mulozimati bilan yashaydi, xolos. Balkim ikki rayonlik aholilar bakli farqliq. Bu Arizonadagi Nogales aholisining Yevropa ko'chmanlarining pushtidan, janubdagilarning bo'lsa aztaklarning pushti bo'lganligi sababidanmi? Yo'q, undaq emas. Chegaraning ikki tarafidagi kishilarning kelib chiqish oq ko'rinishi asosan o'xshash. 1821 yili Meksika Ispaniyadan mustaqil bo'lgandan keyin Los Nogalesning atrofidagi rayonlar Meksikaning Villa California shtatiga tava bo'lgan bo'lib, 1846 yillardan ta 1840 yillargacha so'zilgan Meksika Amerika urushidan keyinmi bu tavallik o'zgarmagan. Albatta, 1853 yildagi Gatsdan setib olishidan keyin Amerikaning chegarasi bu rayonga so'zilgan. Leytenant Meshler bu rayonning chegarasini kuzatib, Los Nogalesning go'zal kichik jilg'isining mavjudligini bayqagan. Bu yerda chegaraning har bir tarafida birdan bo'lib ikki shahar qad ko'targan. Arizonaning Nogales bilan Sonoraning Nogalesning aholilarining ajdodlari bir. O'zirilgan yemak-ichmaklari, muzikalarga o'xshash. Shu biz ularning madaniyatiga o'xshash deyishga tavakkul qila olamiz. Balkim siz bu chaqcha Nogalesning bu ikki yarim yerdagi farqlar haqida bakma oddiy va ro'shan bo'lgan tushuntirishning chegara ekanligini, ya'ni bu ikki yarim yerni bir-biridan ayirib turadigan chegara ekanligini allaqachon qiyos qilib ulgurdingiz. Amerikaning Arizona shtatiga Nogales shahrining aholilari o'zlari yaxshi ko'rgan kasblarni erkin tanlashga, ma'rifat ko'rib, mahorat egallashga, ham o'zlarini xizmat bilan ta'minlovchilarning eng yaxshi texnik mablag' silib, ularga yuqori maosh berish imkoniyatiga ega qiladigan Amerikaning iqtisodiy muassasalaridan manfaatlanadi. Bu aholilar yana ularning demokratik faoliyatlarga qatnashib, o'zlarining vakillarini saylay oladigan. Agar bu vakillar o'zlarini bilolmasa, ularni yangilishlashga imkon beradigan siyosiy muassasalardanmi bahramlanadi. Buning natijasida siyosiyonlar fuqarolar talab qilgan zarur mulozimatlarni, ya'ni ommaviy sog'liqdan tortib qatnash yo'llarigacha ham qonun va tartiblar bilan ta'min etadi. Aksicha, Meksikaning Sonora shtatidagi Nogales aholisi betalayirak. Ular o'xshamagan muassasalar yaratgan boshqa bir dunyoda yashaydi. Bu o'xshamagan muassasalar ikki Nogalesdagi aholi va korxonachilar ham bu yerlarga mablag' soluvchi savdogarlar uchun o'xshamagan rag'batlantirish muhitini yaratadi. Bu ikki Nogalesdagi o'xshamagan muassasalar yaratgan rag'batlantiruvchi omillar va ular joylashgan davlatlar chegaraning ikki tarafidagi iqtisodiy gullanishning farqining kelib chiqishiga asosiy sababdir. Nemishqa Amerika Qo'shma Shtatlarining muassasalari Meksika, jumladan Latin Amerikasiga nisbatan iqtisodiy muvaffaqiyatga yo'l ochadi? Bu savolning javobini mustamlikchilik mazgilining dastlabki vaqtlaridagi o'xshamagan jamiyatlarning shakllanish usulidan topqili bo'ladi. Ta'siri bugunga qadar so'zilgan muassasalarning shakllanish jarayonidagi bo'linish ash chog'da yuz bergan. Bu xil bo'linishni tushunish uchun biz gapni Shimoliy Amerika va Latin Amerikasidagi mustamlikchilik silingan asosdan, ya'ni
mustamlikchilikning uluning silinishidan boshlashimiz kerak. İkinci paragraf. Buenos Aires'ning qurilishi. 1516 yilning beshida İspaniyalik seyyah Juan Díaz de Solís Janubiy Amerikaning Sharqiy dengiz bo'yidagi suv quyilish eg'iziga parxod bilan yetib keldi. Qirg'a chiqqandan keyin de Solís bu ya'ni İspaniyaning yeri deb jakalab, yerlik xalqda kumush bo'lganligi uchun bu daryoni Rio de la Plata, ya'ni kumush daryosi deb atadi. Suning quyilish eg'izining har ikki tarafidagi yerli xalq, ya'ni hozirgi Urugvaydagi Karvaslar va hozirgi Argentinadagi ayni chaqda Pampas deb tonilib, tuzlanib yashaydigan yerlik xalqlar bu yangi kaldaxunlarga dushmanlik nazari bilan qarashdi. Bu yerliklar kuchlik markazlashgan siyosiy hokimiyati bo'lmagan kichik guruhga bo'lishib, to'plashib ovchilik bilan jon beqishatdi. Dal shu Karvaslarning bir guruhi İspaniya uchun egallaydigan yangi zamin ustida izlanayotgan de Solísni kaltaklab o'ltirib o'tishdi. Shundaqdimi 1534-yili yanala bu yerlardan umidini uzmagan İspaniya Pedro de Mendozaning rahbarligida İspaniyadan ko'chmanlarni tunji qidim vazifalantirib yo'lga soldi. Ular shu yili Buenos Airesda bir kichik shahar barpo qildi. Yevropaliklar uchun u bir ko'ngildagidek yer bo'lishi kerak edi. Buenos Aires degan so'zning ma'nosi yaxshi havo degan gap bo'lib, kishiga yiqishlik havo kelomati bor edi. Lekin tunji turkumda bo'lgan u ispanlarning u yerda turishi uzunga so'zilmadi. Ular yaxshi havo uchun emas, balki boylik shumirish va yerliklarni majburiy emgak selish uchun bu yerda edi. Lekin Karvas va Guarani xalqlari ularga do'stona bo'lmadi. Ispanlarga oziq berishni rad qildi. Tutilib qilishganida ular uchun ishlashni rad qildi. Yeni ko'chmanlarga kamonlar va o'qyalar bilan hujum qildi. O'zlarining yemakliklarini, o'zlarining g'amlish lozimligini kutmagan ispaniyaliklar ocharchilikqa duchor bo'ldi. Buenos Aires haqiqatan ular o'ylagandek chiqmadi. Ular yerlik xalqni emgak selishamadi. Ham bu rayonni qazudak na oltin, na kumushmi bo'lmadi. De Solís topgan bu kumushlar amaliyotda Andesning yiroq g'arbidagi Inka o'lkasidan keltirilgan edi. İspaniyaliklar hayot qilish uchun tirkishib turgach, o'zlariga texmi ko'p boylik va majburiy emgak selishga royish aholi uchun yangi o'rinlarga ekspeditsiyachilarni avatishga boshladi. 1537-yili dal shu ekspeditsiya atrofidan biri Juan de Ayolasning rahbarligida Inka o'lkasiga boradigan liniyani izlab Panara daryosiga kirib keldi. Shu sabrda ular ko'mixo'naq va kasava terish bilan kun o'tkazadigan, yezigilik asosida o'ltiraqlab yashaydigan Guarani deb atiladigan bir xalq bilan uchrashib qoldi. De Ayolas darhol bu xalqning o'zlari burun ko'rgan Karvas va Guarani xalqlaridan tubdan o'xshamaydiganligini bayqadi. Ular bilan to'qnashgandan keyin İspaniyaliklar Guaranilarning qarshiligidan g'olib kelib, bugungi Paragvayning poytaxtiga aylangan shaharcha Nuestra Señora de Santa María de la Sonsionni qurib chiqdi. Bu bo'ysundurg'ichilar Guarani malikillar bilan to'ylashdi hamda nihoyat tezlik bilan o'zlarini yangi oqso'ngaklarga aylantirishdi. Ular shu chaqda mavjud majburiy emgakka moslashdi hamda o'zlari beshida bo'lgan Guarani hokimiyatiga o'lpan topshirishdi. Mana bu ular qurmoqchi bo'lgan mustamlika bo'lib, 4 yilning ichida Buenos Airesni tashlab etildi. Buenos Aires tashlab etildi va bu yerga o'ltiraqlashgan ko'chmanlar yangidan qurilgan yangi shaharga ko'chib kelishdi. Buenos Aires Janubiy Amerikaning Pariji deb atilib, Pampaslarning boy yezigiligi asosida Yevropacha uslubga ega shaklda qurib chiqilgan bo'lsa ham, 1580-yilga kelganda ko'chmanlar qaytadan o'ltiraqlashishga boshladi. Buenos Airesning tashlab etilishi va Guarananing besilinishi Yevropaliklarning Amerika qit'asini istilo qilishdagi logikasini oshkorlab berdi. Dastlabda bu ispanlar hamda biz keyinroq ko'rdigan ingliz mustamlikchilari o'zlari yer terishni, ya'ni emgak qilishni xohlamagan. Ular boshqalarning o'zlari uchun ishlashini istagan hamda bulang talang qilish uchun boylik, oltin kumush qo'g'lashgan.